Bir hadya beringlar. Agar hadya qilsanglar maqsadimga yetaman. Marhamatning ro'molidan mazza qilib ayolimga olib ketaman. Marhamat muzika maktabi. Hozir ko'rdim u yoqda. Hoji Akbar degan bir художник yurgan edi bu yoqda. Ana shu bola bormikin, ko'rib ketsam bo'lami? Hoji Akbarga bir ko'ngilni bo'lib ketsam bo'lami? Uning chizgan rasmi bor. Ko'nglimga bir to'luvdi. Suratlarga tomosha qilib biroz avval yo'lim bo'luvdi. Hoji Akbarni bo'lmasa o'qituvchisi bormisiz? Biz tomonga jilib qo'ying, bo'lmasa yurolmagan cholmisiz? Yonimga yaqin kelinglar. Hoji Akbarning rasmini bir man uchun hadya beringlar. Qaranglar, balanddan baland tog'i bor. O uylari bor, bo'z uyi bo'lmasa gullayotgan bog'i bor. Bo'lmasa ko'k osmonda bo'lmasa qirg'iz o'zbek bayrog'i. Tepadan pastga tushmasin. Ikkala xalqning boshiga yaxshilik bo'lsin, bu xalqim yomon bir kunni kutmasin. Endi siz keldingiz, men ham bir bu rasmni olaman. Lekin Hoji Akbarga berib qo'ying, bu pulni berib qolaman.